Do'stlar, bugungi videomiz 5 kishi bo'lib parkda video olib boramiz. Men boshliq, Abdurahmon yordamchim, Bappe kassachi bo'ladi, Byork bilan Alibek xaridor bo'ladi. Qani bo'lmasam ketdi. Kelinglar, xaridorlar, kelinglar. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Kelinglar, bitta labirint, attraksion, ana bu yerda kassa pul to'lab qo'yasizlar, keyin ana bu yerda joylar, ana bu buzilgani kun taxlash kerak, ana bu yerda kamonchilar. Kelinglar, bo'shliq bo'lib, ulardan ko'ra o'xshayman. Biron suymas kerak. Shuncha pul beradi. Uzabek. Oy, salom kassachi, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Salom, yaxshimiz, salomlar, yaxshi. Bizga ikkita bilet berasiz, biz sizga ana sandig'ingizga pul qo'yib beraman 20 ta. Endi oltin bo'ladi. Ha, Yo, 20 ta. sandiqqa bermang, o'zimga bering. Yo'q, 20 ta qo'ydim. Yo, menga o'zimga bering, o'zimga berishingiz kerak. Qo'ydim. Qani yo'q-ku bu yerda. Pastida. Bo'ldi o'g'lim, sizga men bilet beraymi? Ha, ikkita bilet, ikkita xarita bering. Ikkita xarita ham. Xo'p, mayli bitta. Men attraksionga qarayman, xo'p. Mana ikkita bilet. Ha, o'tirasan attraksionga? Ma, senga. Xarita. Ha, sen boshqalarga qarama, attraksionga qarayman, sen boshqalarga bor. Boshqalarga bor. Men attraksionga. Shuni sandiq labirintga beraman, maylimi? Ha. O, mayli qo'yib bering. Labirint. Do'stim, ol bileting bilan o'zingni xaritang. O'sha yerdan xarit. Bitta gap, xaridorlar qattisizlar. Xaridorlar. Ikkita pres qara ketdi. Ketdikmi? Ha, yana bir gap aytmoqchi edim. Ana u attraksionga uchish ikkita bilet har bir kishiga. Ey, mapingni, xaritangni to'g'ri O'zi ana beri to'g'rilaylik. Ha, shuni bos. Chiqish eshigi bo'ladi, chunki bu yerdan hozir qo'yib bo'lmaydi aniq. Seni iflos. Ketdim men attraksionning yoniga. Ana yerda uy ketadi. Ey, He. Boshliq. Da. Ana labirint nechta? Labirintmi? Bitta. Mana men o'zim kirmoqchiman, sizga beraman. Ber. Va, qo'ch. Sen kassaga o'tir, Bappe bor. Ey do'stim Alibek. Mana bunga ikkita oltincha ber. Bilet u, bilet. Aha. Ey, bermaysan pul yo'q hay. Labirintga o'tmaysan. Yura ketding do'stim, senga meni ham biletim. Senga. Voy, qarasan hali. Ha. Bo'xke, deyapti O, ana mana. bu. Tasha davay biletlarni. Davay, davay, dushman. Ey. Voy meni biletim yetdi. Xaritami shu ko'rdingmi? Ha, tasha biletni. Yetdi o'zi. Sanga aytmayman, unga aytaman, sheringga tasha. Voy, biletni tashla qo'lingdagini. Bu ikkita xarita. Mana hozir beraman. Orqangdan tashlaysanmi? Beraka endi, beraka arqamdan. Arqamdan ke. O'zing olib ber. Ke. Endi labirintga o't. Siz kuzatib qo'yaman, ketdik davay. O't davay. Bu yangi bilet bering. Da, o't. O't. Ey, yetirib qo'ydim. Xo'p, bizga, xo'p, mayli, kelganingiz uchun sizga skidka. Mana sizga. Mana qarang, qarang, hali tushdi. Oling. Ana. Abdushi. Ketyapman, ketyapman. Adashib qoldingizmi? Alabak. Keling Ey. davay bera. Boshliq, men sizga labirintga pul to'lamoqchiman. Ha, to'xta, ha, chiqa olayman. Mana sherigingizga Kutdi. to'ladim, mang. Manga ber. Sherigingizga to'ladim, oling. Yo'q, bo'lmi sherigimga to'lab. Berdim, o'sha sherigingiz beradi. Keyin to'p endi sani. Hali adashib qoldi. Adashib qoldim. Men chiqolman, yo'q. Qayoqda, qayoqda, ayog'imni qadam. Yerdan ye berek blokxonaga. Ben chiqish mana bilaman. Yana u Byork topolmayapti yo'lni, topolmaydi ham, chunki meni labirint bu o'z qo'llarim bilan qurganman. Shunaqa ham yoshirin joyga. B, boshliq. Ha, oynali labirint oson ekanmi? Sanga kim qo'yibdi? Ey, Abik, Abdurahmon. Senga nima qilib bera ketdik-ku. Men sizga oltin berdim. Ke. No, labirint topolmayapti. Kechasi tushdi-ku. Sen topasanmi? Voy, muncha bu qiyin. Cho'chqaga kim qo'yibdi? Buni olib tasha. Kim qo'yibdi? Abik, senga nazorat qilib yuribman, hayvonlar kirmasin deb go'shtini ol. Haram bo'lmasangiz tashlangda go'shtni. Yediraman o'zi senga. Ey, chiqish yo'li yo'qmi? Bir donagina yo'l yo'l qilib qo'yganman. Chiqdim, men chiqdim. Ana topdi ana bu. Tamam Ali, sen yutding. Bileting qaytarib bermaymiz. Alibek yutganlar uchun u kishiga bonus. 50% chegirma. 50% chegirma. Bilet sotib olganlarga biletni aytib qo'yay joyida. Men ham yutdim, xo'jayin. Ey, senga kim qo'yibdi? Aytdim, nazirkanman. O'tish joyini topdim, o'sha joyga kiray. Kon yo'lni topolmayapman. Oston labirint qurgan ekanimmi? Nima bu? Ha, ur sahna tusha qo'lira kirisham bilet, pul ber. Tash. Qansa? Biletni uchta to'rtta sotib olasiz. Yugur ha. Qaraydi. Endi bilmak qaysi bir yo'l qo'lim bilan aylanib. Sen Mbappe filan? Shunda turibdi. U kasachku deng uni. Bu Ali bo'lib, xaridor bir topilmaydi. Bera. Man Yo'l yo'q bera. Ey, sen kimdir kallani kiydinmi? O'liging qirg'aman, kallani yechib tasha. Be bilaman. Faqat chiqish yo'li. Hozir yana bitta bilet olamiz do'stim. To'rtta labirintdan o'tish uchun biletga pul to'ladim. Blin. Ular ham yutolmayapti ana u farfara. Oo. Chiqish yo'lini topdi. Ular nima qilyapsan? Bilet sotib olasan? Alibekka aytgancha chegirma bergandik, Alibekka mana masalan bepul mana bu. Bilet. Aliga bitta bepul bilet berhay, Alibekka. Chunki bu kishi nima, nima? Labirintimizda o'tdilar. Mana. Labirintimizda o'tganlar uchun. Konsertga kelasizmi? Ha. Yo'q, konsert bo'lmayapti. Konsertga kelsangiz, qulog'ingizni yaxshilab balandlashtirib oling. Aytaman, men yuzim aytaman boshqa bo'lib. Akam avtobusga ketgan. O'tirish bitta tanga. To'xtang, to'xtang, mana, mana. O'tirmoqchi bo'lsang tangani qo'lingdagi tangani ber. Terminatorda yuriydi xuddi. Bappe kelmoqchimisan? Voy, men Ha, men ham boraman. chiqdim. O'tirish bitta bo'lsa nimasi? Sen bepul, senga bepul. Mana ham bepul. Yo'q, pul ber. Men chiqdim-ku. Yo'q, pul ber. Mana, mana keling, keling, nima? Pul ber. Ketdim. Attraksionga uchaman ikkita bilet bilan. Ikkita bilet. Abdurahmon sizga. Nima? Ana bu bilet. Bering. Man yordam chiqolmayman, nima kerak? Unga Mana, mana, hay, mana bu yor. Bappe bilan bugun o'zi konsert bo'ladi, ana bu ikkalasi uydan beradi, men muzika ketdim. Ay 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 ay. Ot давай, ot. Uchtasini teksang senga chegirma. Ot. Qarab turibman. O'zi bor ekan. Bilmayman. Давай, o buni tegmadi. Tamam, shishib Ot, давай, ot qay. Tirjaymasdan mo'l o'ldir. Ikkinchi ham tegmadi. Da uchinchisi. Uchinchisini tekiz endi, mana tekizma yana. Ot. Tegmadi. Böyle tamam. O'yin tugadi. Endi bu yor kelsin ot.